Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Men Farg'ona davlat universiteti maktabgacha ta'lim kafedrasini katta o'qituvchisi Abubakir Vodina Nabiyevman. Meni fanim bolalar sahnalashtirish, ijodiy faoliyatga o'rgatish. Bugungi asosiy mavzuyimiz maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sahnalashtirish faoliyatining asosiy vazifalari. Ushbu mavzuni yoritishimizda ikkita asosiy rejadan foydalanamiz. Birinchi rejamiz maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sahnalashtirish faoliyatining tarbiyaviy ahamiyati. Ikkinchi rejamiz esa turli yosh guruhlarda sahnalashtirish va faoliyatining vazifalari. Ma'ruzamizda bolalar bilan qo'g'irchoq teatri, sahna, madaniyat, aktyor, qahramon, ertak, sehrli san'at kabi jumlalardan, tayanch iboralardan foydalanamiz. Demek maktabgacha ta'lim tashkilotlarida aynan bolalarni har tomonlama barkamol shaxs bo'lib shakllanishi uchun asosiy vazifani bajaradi. Ushbu vazifani bajarishda aynan bizning fanimiz ham asosiy muhim rolni o'ynaydi. Demek maktabgacha ta'lim tashkilotlarida eng asosiy maqsad bolalarni maktab ta'limiga sifatli tayyorlash. Bizi ushbu fanimiz, ya'ni bolalar sahnalashtirish ijodiy faoliyatga o'rgatish fani, bolalarni har tomonlama ma'naviy boy, axloqiy yetuk, intellektual rivojlangan, yuqori bilimga ega bo'lgan shaxs bo'lib shakllanishiga asos bo'la oladi. Demak, bizi fanimiz asosiy mohiyati mana shu Prezidentimizni harakatlar strategiyasidagi 5 muhim tamoyilda ham asoslanadi. Ya'ni birinchi tamoyili yoshlarimizda musiqa, rasmchilik, adabiyot, teatr va san'at va boshqa turlarga qiziqishini oshirish uchun, iste'dodlarini shakllantirish uchun xizmat qiladi. Demak, birinchi o'rinda bir masala bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Sizlarning asosiy kasbiy faoliyat jarayoningizga tayangan holatda, ya'ni maktabgacha yoshdagi bolalarning asosiy faoliyat jarayoni nimalardan iborat? Juda ham to'g'ri, haqiqatan ham bolalarning asosiy faoliyat jarayoni o'yindan iborat. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar o'yin orqali ta'lim olishadi. Demak, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida o'yinning turli jarayonlarda tashkil qilinadi. Sujetli rolli o'yinlar, dramalashtirilgan, qoidali o'yinlar, didaktik o'yinlar, rivojlantiruvchi o'yinlar va harakatli o'yinlar hisoblanadi. Endi bizning asosiy fanimiz sujetli rolli o'yinlar hamda sahnalashtirish faoliyat jarayoni bo'yicha kengroq yoritiladi. Ya'ni ushbu faoliyat jarayonida bolalarni, ya'ni maktabgacha yoshdagi bolalarni o'ziga xos bo'lgan sifatlari shakllanadi. Ya'ni ijodkorlik, muammolarni hal etish, tildan foydalanish, ijtimoiy munosabatdagi ishtiroklarini ta'minlab beradi. Demak, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sujetli rolli o'yinlar sahnalashtirish faoliyatida bolalar asosan o'yin orqali qahramonga aylanadilar, mehribon sehrgar bo'ladilar, jasur jangchi bo'ladilar, uchuvchi sayyoh bo'ladilar. Maktabgacha ta'lim tashkilotining yuqorida to'xtalib o'tganimdek, barcha faoliyat jarayonlarimiz o'yin orqali amalga oshiriladi. Ya'ni ushbu o'yin orqali o'rganish jarayoni 5 ta asosiy faollik markazlarida, ya'ni ilm-fan tabiat markazida, san'at markazida, til va nutq markazida,
Kuruş Yasaş Matematika Markezi'de hem de sujetli rolli oyunlar dramalaştırış markezi'de. Bizi fanımızın mahiyeti ise aynı mana şu faoliy markezlerde sujetli rolli oyunlar dramalaştırış hem de sanat markezi'de öz ifadesini topadı. Sizler ushbu ders faoliyatimiz jarayonida aynan kasbiy faoliyatingiz bo'yicha kompetensiya olasizlar, ya'ni sizning kasbiy faoliyat jarayoningizdagi asosiy holat syujetli rolli o'yinlar dramalashtirish hamda san'at markazida ifodalanadi. Demak, biz ders mashg'ulotlarimizda aynan bolalar sahnalashtirish, ijodiy faoliyatga o'rgatish fanining asosiy maqsadi nimadan iborat, qanday vazifani bajaradi? Aynan ushbu sahnalashtirish faoliyat jarayoni orqali bolalar qanday o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari shakllanishi haqida ham to'xtalib o'tganmiz. Shu o'rinda ushbu fanimizni qay bir pedagogik faoliyat jarayoningizga bog'liqligi haqida ham to'xtalib o'tganmiz. Yana bir qator aynan sizlar bilan bugungi asosiy fanimizning mohiyatida, ya'ni sahnalashtirish faoliyat jarayonida o'ziga xos bo'lgan vazifalar haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Bulardan aynan bolalarni san'atga oshno qilish, san'at sohasiga doir qobiliyatini aniqlash, shakllantirish asosiy vazifalarimizga kiradi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida aynan bolalarning ijodiy faoliyatlarini yaratish, pedagogik jarayon, faoliyat markazlarida teatrlashtirilgan, boshqa faoliyat turlariga doimiy aloqador bo'ladigan asosiy jarayonlar ifodalanadi. Yana bundan tashqari bolalarni ma'naviy tarbiyalash, atrof muhit haqidagi tushunchalari, haqidagi holatlar, emotsional olamni boyitish ijodiy faoliyat jarayonlari amalga oshirib boriladi. Shu o'rinda aynan maktabgacha yoshdagi bolalar uchun katta ahamiyatga ega bo'lgan ushbu qo'rchoq teatri haqida ham biroz to'xtalib o'tamiz. Ya'ni sahnalashtirish faoliyat jarayonimizda biz syujetli rolli o'yinlar dramalashtirish markazida qo'rchoq teatrlari haqida to'xtalib o'tamiz. Ya'ni sizning kasbiy faoliyat jarayoningizda aynan mana shu syujetli rolli o'yinlar dramalashtirish markazida qo'rchoq teatri turlari bo'yicha faoliyatni amalga oshirasizlar. Ya'ni qo'rchoq teatri turlaridan bu stol teatri, barmoq teatr, qo'rchoq qo'lqop, qo'rchoqlar hamda soyali teatr bo'yicha tushunchalarga ega bo'lasizlar. Endi aynan teatr haqida biroz to'xtalib o'tamiz. Asosan qo'rchoq teatri bolalar uchun juda ham ularga o'ziga xos bo'lgan bir quvnoqlik, zavq-shavq bag'ishlaydigan asosiy jarayon hisoblanadi. Ya'ni aynan mana shu qo'rchoq teatri orqali bolalarni barcha narsalarga qodir, o'z mo'jizasini yarata oladigan, quvontira oladigan, o'rgatadigan, ularni xulqidagi o'ziga xos bo'lgan kamchiliklarni bartaraf etadigan ijodiy qobiliyati hamda hissiyotini idrok etishga yordam beradi. Qolaversa bolalarni ushbu sahnalashtirish faoliyat jarayoni nutqini faollashtirishga, notiqli qobiliyatlarini rivojlantirishga, o'ziga nisbatan ishonch hissini shakllantirishga shakllantirishni amalga oshiradi. Aynan ana shu biz to'xtalib o'tganimizdek, qo'rchoq teatri orqali bolalar muloqot qilib borish, bir-birlari bilan munosabatga kirishish, kelishuvchanlik, og'ir bosiq bo'lish, o'zini tuta bilish, o'zini tartibga solish kabi xususiyatlari ham shakllanib boradi. Va bolalarni ushbu qo'rchoq teatri his tuyg'ularini, kayfiyatlar, ya'ni ruhiyatiga ham juda katta ta'sir qiladi. Ya'ni ularga quvonch bag'ishlaydi, ko'tarinki ruh bag'ishlaydi. Aynan nutqini boyitadi, axloqiy madaniy tasavvurlarni shakllantirib, intellektini rivojlantirib boradi. Yana shu qatori aynan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida syujetli rolli o'yinlar dramalashtirish markazida bolalarimiz ertaklarni sahnalashtirishadi. Aynan ertaklar bolalarni o'ziga xos bo'lgan yaxshi bir xususiyatlarini, fe'l-atvorlarini shakllanishiga yordam beradi. Demak, aynan ertak tomosha qilish
ne yaxshi ko'radilar. Ular nafaqat tomosha qilishadi, balki artist, ya'ni rol o'ynashadi. Teatr san'ati aynan bolalarga yaqin va tushunarli jarayon. Aynan qo'g'irchoq teatri. Unda asosan o'yin faoliyati yotadi. Rol o'ynashadi. Bolalar aynan mana shu turli xil rollarda o'ynash asnosida o'zidagi voqelikni har bir inson ko'ra oladigan va ifoda eta oladigan darajada o'zlarini namoyon qilishga imkon yaratib beradi. Aynan bolalarni o'yin faoliyati haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, dastlabal ana shu bolalarimiz har bir yosh guruhda qo'rchoq teatridan, misol uchun Soya qo'rchoq teatri, Qo'lqop qo'rchoq teatri, Barmoq qo'rchoq teatri, Stol qo'rchoq teatri kabi qo'rchoq teatr turlarimizdan juda ham foydalanishni yaxshi ko'rishadi, amalga oshirishadi. Endi bugungi dars mashg'ulotlarimizda biz turli yosh guruhlarda aynan qo'rchoq teatr turlarini qaysi birlarini amalga oshiramiz. Aynan mana shu qo'rchoq teatri asnosida bolalarda o'ziga xos bo'lgan qanday xususiyatlar shakllantirishi, tarbiyachilarimiz, ya'ni bo'lg'usi pedagoglarimiz ushbu faoliyat jarayoni asnosida bolalarga qay bir jihatlariga e'tibor berishlari bo'yicha to'xtalib o'tib ketamiz. Bolalarni ushbu qo'rchoq teatri kasb-hunarga, o'zini kashf qilishga ham juda ham katta yordam beradi. Shu o'rinda mana bugun kichik guruh bolalari bilan ishlash asnosini haqida to'xtalib o'tamiz. Asosan bizi kasbiy faoliyat jarayonimizda talabalarimizda kasbiy kompetensiyalar, ya'ni bola bilan ishlashda o'ziga xos bo'lgan jihatlari amalga oshirilishi lozim bo'ladi. Eng asosan mana o'tgan dars mashg'ulotlarimizni sizlarga topshiriq berganman, ya'ni 100 ta ertakda o'qib kelish, nafaqat o'qib kelish, uni tahlil qilib kelish ham. Sababiki, aynan birinchi navbatda tarbiyachi o'zi mana shu jarayonni amalga oshirish kerak, ya'ni ertakni tahlil qila olish. Aynan ertakni o'qiganingizdan so'ng siz qaysi yosh guruhga mos kelish haqida ham bugungi dars mashg'ulotimizda to'xtalib o'tib ketasiz. Ya'ni aynan mana shu ertakda asosiy g'oyasi farzandlarimizni yaxshi bir xulq-atvorlarini shakllantirish, yaxshi bir sifatlarini shakllantirish hisoblanadi. Ya'ni misol uchun ana shu kichik guruhlar misolida oladigan bo'lsak, kichik guruhlarda asosan tarbiyachilar ertaklarni o'zlari ijro etishadi. Qo'rchoq teatri turlaridan xohlasa stol teatridan foydalanish mumkin, xohlasa barmoq teatrlaridan foydalanish mumkin, xohlasa soya teatrlardan ham foydalansa bo'ladi. Eng asosiysi tarbiyachilarimizni kasbiy mahorati, o'zini iste'dodi, qobiliyatini namoyon qilish, ya'ni bolani ishontira olish. Tarbiyachi shunday holatda ertakni namoyon, namoyish qilsinki, bola aynan ertak qahramonlari bilan birga yurgandek o'zini his qilsin. Ushbu jarayonni amalga oshirish uchun bizi ushbu fanimiz sizlarni o'ziga xos bo'lgan bir metodikalaringiz shakllanishiga yordam beradi. Misol uchun mana kichik guruhda oladigan bo'lsak, kichik guruhlarda qo'rchoq teatrini namoyish jarayonida bolalarimiz teatr haqida dastlabki tasavvurga ega bo'ladilar. Ya'ni hozir aytib o'tganimdek, qo'rchoq teatri, u stol teatrimi, u barmoq teatrimi, u qo'lqoplimi yoki bo'lmasam soya qo'rchoq teatrimi. Ertak qahramonlar nomlarini bilish. Albatta, tarbiyachi ijrosi jarayonida ertak qaysi ertak haqida tarbiyachi sahna ko'rinishi qo'ydi. Ushbu ertakda qanday qahramonlar mavjud? Teatr ko'rish odobi, tartib qoidasi haqida ham tushunchaga ega bo'ladilar. Ya'ni bolalar teatrni tomosha qilish asnosida diqqat qilib o'tirishga, e'tibor qilishga, har bitta bajarilayotgan asosiy jarayonga e'tibor qilishadi. Teatr qahramonlarining so'zlarini tarbiyachi hamkorligida yod olish. Demak, biz o'tgan darslarimizda to'xtalib o'tganmiz, qaysi fanlarga bizning fanimiz bog'liq jihati. Ya'ni bolalarni ertak qahramonlarining so'zlarini yod olish asnosida nutqiy faoliyat jarayoni, sahnada o'zini tuta bilish qobiliyati,
Aynan sahnede turuş odobi, sahnede faoliyat jarayonining amalga oshirish madaniyati shakllanib boradi. Misol uchun stol teatriga tayyorlangan andozalar bo'yicha jarayonni amalga oshirish. Aynan biz yuqorida aytib o'tdik, ushbu sahnalashtirish faoliyat jarayonimiz san'at markazida ham amalga oshiriladi. Biz aytib o'tgandek barcha qo'rchoq teatri turlari uchun katta tayyorlov guruh bolalari ertak qahramonlarini yaratishadi, ya'ni personajlarni o'zlari yaratishadi. Kichik guruhlarda esa misol uchun stol teatrimi, soya teatri uchun alohida ana shu andozalar qirqish, qirqilgan holatida yopishtirish, uni bo'yash jarayonlarini, oddiy jarayonlarni bajarib o'tishadi. Endi kichik guruhga nisbatan o'rta guruhda ushbu qo'rchoq teatrini tashkil etish, amalga oshirish jarayonidagi faoliyat oz muncha bo'lsa-da murakkablashtiriladi. Ya'ni o'rta guruhlarda bolalar qo'rchoq teatri haqida tasavvurlari yanada boyiydi. Sahnada hayvonlar va ertak qahramonlarni ko'rsatib, ularni harakatlarini bajarishga o'rganadi. Ya'ni biz ushbu fanimiz doirasida sizlarni kasbiy mahoratlaringiz, ya'ni bolalar bilan birgalikda amalga oshiradigan jarayonlaringizdagi hayvonlar obrazi, qahramonlarni ijro etish ko'nikmalari amaliy mashg'ulotlarimiz darslarida bajariladi. Aktyor sifatida o'zlarini erkin tutishniga imkon yaratadi. Ya'ni bolani o'zini menini ifodalaydi. Ya'ni bolaga berilgan rolni so'zlarini yod oladi hamda sahnada ijro etish uchun o'ziga ishonchi hosil bo'ladi. Teatr ko'rish odobi o'rgatiladi. Tarbiyachi yordamida aynan mana shu qay bir qo'rchoq teatri uchun maxsus moddiy texnik baza, ya'ni stol teatri uchun deydigan bo'lsak, dekoratsiyalar tayyorlaydi, personajlar tayyorlaydi. Barcha ushbu qo'rchoq teatri turi bo'yicha amalga oshiriladigan jarayon bo'yicha tushunchaga ega bo'ladilar. Endi o'rta guruhga nisbatan katta guruh, ya'ni 5-6 yoshli bolalarda ham qo'rchoq teatrlarini namoyish qilish, amalga oshirish asnosida o'ziga xos bo'lgan kompetensiyalar shakllanib boradi. Shu o'rinda aynan teatr aktyorining so'zlari, qo'shiqlarini kuylash haqidagi tushunchalar amalga oshiriladi. Biz bilamizki, bolalar juda ham ertaklarni yaxshi ko'rishadi. Ertaklarni zavq bilan eshitishadi yoki bo'lmasam tarbiyachi yordamida aynan qo'rchoq teatri turlari bo'yicha amalga oshirayotgan ertak jarayonlarini tomosha qilish asnosida zavqlanishadi, quvonishadi. Balki o'zlari ham rollarni ijro etishadi. Aynan katta guruh bolalari ushbu jarayonda o'zlari amalga oshirishadi. Ya'ni misol uchun qaysidir ertaklarimizda qo'shiq she'rlar ham mavjud yoki bo'lmasa qo'shiqlar ijro etishga to'g'ri keladi. Misol uchun bo'g'irsoq ertagini oladigan bo'lsak, aynan katta guruh bolalari ushbu ertakni ijro etish asnosida bo'g'irsoqning qo'shiq kuylash jarayoni mavjud. Demak, katta guruhlarda bolalar ertaklarni she'rlarini yodlab, so'zlarini yodlab, qo'shiq sifatida, she'rlarni yodlab, qo'shiq sifatida ijro etish ko'nikmasi shakllanadi. Ertakda ixtirochilik rolini bajaradi. Tomosha tanlash, ertaklar mazmunini kengligi haqida hamda rollarni bajarishdagi hamkorlik jarayoni ham amalga oshirib boriladi. Ya'ni bolalar jamoa bo'lib ishlashadi. Ya'ni bolalar qaysi personajdan keyin kim qanday rolni bajarishini o'zlari ifoda etishadi, ya'ni bajarish jarayonini amalga oshirishadi. Bolalar qo'rchoqlarni mustaqil yasashadi, kiyintirishadi hamda aynan mana shu qo'rchoq teatri turlari bo'yicha maxsus bezaklarni ham o'zlari bajarishadi. Tayyorlov guruh bolalari haqida gapiradigan bo'lsak, katta guruhga nisbatan tayyorlov guruh bolalarda allaqancha bir qo'rchoq teatri turlari bo'yicha faoliyat jarayoniga oid bo'lgan kompetensiyalar hosil bo'lgan. Ya'ni katta guruh bolalariga shunday bir tarbiyachi topshiriq beradiki,
ularga maxsus mavzular tayinlanadi. Ya'ni ertaklar yaxshilikka yetaklar, ertaklar olamiga sayohat, ertaklar olami kabi mavzular yuzasidan katta guruh bolalari sahna ko'rinishlari jarayonlarini amalga oshiradi. Tarbiyachini qay bir mehnati holatida o'zini namoyon qiladi. Qachonki ota-onaning farzandi sahnada chiqib, she'r aytsa, qo'shiqlar aytsa yo sahna ko'rinishlari asnosida o'zini namoyon qilsagina tarbiyachining mehnati namoyon bo'ladi, ro'yobga chiqadi. Shuning uchun biz har bir yosh guruhlar bilan ishlashda o'ziga xos bo'lgan uslubi bo'yicha to'xtalib o'tdik. Tayyorlov guruhlarida ham bolalarni teatr haqidagi dastlabki bilimlari mustahkamlanadi. Qo'rchoq teatri san'at turi sifatida anglash haqidagi tushunchalar teatr san'atiga qiziqish uyg'otadi. Umumiy holatda teatr san'atiga u dastlab qo'rchoq teatri, undan so'ng turli bir drama teatrlari, musiqali teatr va shu kabilar. Endi biz maktabgacha ta'lim tashkilotlarida syujetli rolli o'yinlar dramalashtirish markazida qo'rchoq teatri turlari bo'yicha bolalar bilan birgalikda faoliyat jarayonini amalga oshiramiz. Soya teatri bo'yicha, stol teatri bo'yicha, barmoq teatri bo'yicha, paxmoq teatr, qo'g'irchoq, qulqob teatri bo'yicha. Sizlar uchun ushbu mavzumizni o'zlashtirishlaringizga qo'shimcha adabiyotlar ham tavsiya qilamiz. Ushbu adabiyotlarni, ya'ni ilk qadam davlat o'quv dasturi, ilk va maktabgacha yoshdagi bolalar rivojlanishiga qo'yilgan davlat talablari, maktabgacha pedagogika fanlari, o'quv qo'llanmalari, ushbu sizga berilgan adabiyotlardan mavzuni yana mustahkamlab olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.